bismillahi rohmanir rohiym tayanmumning sunnatlari tayanmumning sunnatlari nechi adaddir ya'ni nechtadir javob olti adaddur oltitadur savol qayuni narsalardur javob birinchisi bismillahi rohmanir rohim demakdir ikkinchisi qo'lini urg'onda barmoq orasini ochib kaftlarini ich taraflarini urmakdur uchinchisi qo'llarini urg'ondan so'ngra bir oz vaqt yuqori ko'tarib turg'oylar go'yoki chiqg'on changlar qo'lig'a yopishsin deb to'rtinchisi qo'llarini avval oldilarig'a olib borib so'ngra surtmakdir. 5 beshichisi tartib birla qilmak ya'ni avval yuzig'a andin so'ngra o'ng qo'liga, andin so'ngra chap qo'lig'a mas tortmak 6 oltinchi tahoratg'a o'xshash tayammum amalini orasig'a ham boshqa amal aralashtirmasdan birdan qilib tamom etmakdir.